haqiqiy baxtsiz odam kim haqiqiy baxtsiz odam ko'chadagi omadsizligini ko'chadagi badbaxtligini uyiga ham ko'tarib keladigan odam safar qiladi odam besh kun o'n kun uzoq boradi farzandlarini sog'inadi o'g'lini sog'inadi qizini sog'inadi olloh Allah, taolo siz bilan bizni mana shunday qilib yaratgan farzandlarimizni yaxshi ko'ramiz sog'inamiz ammo kishi ko'chadagi ishi bilan ovora bo'lib oilasiga vaqt oshmaydi bir kunchi shart yig'ishtiring ishni o'lib ketsin shunday bir bo'lmasdan uyga keling bolalarga o'tiringlar mashinaga bir aylanib kelamiz deydi bo'lganmi biror marta shunaqa narsa shart do'konda yopdingiz janini evet, olsin bir gap bo'lar shart mashinaga o'tirib yuringlar borala bir aylantirib kelaman sizlarni bugun kechgacha bir aylantirib keldingiz zo'r bo'lganmi kim xursand bo'lgan bundan bilasizmi siz o'ziniz ko'proq xursand bo'lasiz chunki bolalar his qiladi biz kerak ekanmiz otamizga otamiz bizni bizni tarbiyamiz yoki bizga e'tibori bor ekan deb turib bolalarni bosh osmonga umrini oxirigacha esdan chiqarmaydi umrini oxirigacha esdan chiqarmaydi lekin unaqa yo'q mana shu mingta odamdan bitta odam qo'l kutard ish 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 to'rtta ichida işte, o'tiribdi toza havoga chiqdi yuguradi o'ynaydi shu oddiy ish bilan bolangizni qalbidan juda bir yuqori joydan joy oldingiz va bu qilgan ishingiz dunyoviy ish hisoblanmaydi oxirat uchun bo'ladi oxirat uchun mana qilib ko'ringlarda shart olib borib kelingda o'ziz qanaqa saodatni his qilganingizni ko'rasiz mazza qilasiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam siz bilan bizdan ko'ra birodarlar ishi tashvishi ko'p bo'lgan zot qarang risolatni insoniyatga yetkazish kerak bo'lgan Allohning omonatdori vahidi egasi bo'lgan zot uyiga kelardida to'r oyoqlab turib berardi nabiralar hasan va husayni yelkasiga minib payg'ambarimiz ot bo'lib tuya bola ularni ko'tarib yurardi endi qo'l ko'tarib qo'ylar. nevaralar yoki bolalarga shunaqaeturib yelkasida ko'tarib ot bo'lib berganlar Mashallah. bunaqalar ko'proq ekan alhamdulillah bu bu arzonroqda bu ish tashlab kelishdan ko'ra yengil lekin shuni ham qilmagan ayın ekan ko'pchilik bax bat dada o'ynaylik deydi to'rga kirgan bolangiz bax deysiz ba achchiq mano deysiz endi qayoqdan sizni yaxshi ko'rsin bu rasululloh sollallohu alayhi vasallam har bitta hayotimizdagi ishda işte. ibrat bo'lgan zot yelkasiga kuragiga beliga o'tkizib to'rt oyoqlab yurib tasavvur qiling muhammad alayhissalomni Ni'mal cemalu ni'mal antuma. tuyalaringiz naqadar yaxshi tuya va ikkingiz naqadar yaxshi minuvisizlar deb ko'tarib yuradi rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'lida bolasini ushlab turib namoz o'qigani haqida rivoyatlar bor rasululloh sajda qilib turganida mana shu nabiralardan bittasi kelib yelkasiga o'tirib olganida imom bo'lib o'qiyapti payg'ambarimiz namozda rasululloh hajdadan turmasdan turaveradi sahobalar turishaveradi sajdada uzoq bo'lib ketdi shunda sahobalardan bittasi kalan ko'tarib bunday qaraydi nima gap keldi qarasa rasulullohni yelkasida nabirasi o'tiribdi sajda qilgan holida nabiram yelkamga minib to o'zi qonib tushmaguncha deydi bezovta qilishni xohlamadim deyapti qaysi ishda işte. qaysi ishda işte. namoz o'qiyotganda qaranglar birodarlar farzand tarbiyasi shunaqa muhim ekanki rasululloh namozini nima qilyapti cho'zib yuborsa cho'iuoryaptiki lekin nabirasini ko'nglini sindirmayapti yani yanaham bizni bolalarimiz da. meni bir birodarim bo'lardi olloh rahmat qilsin o'tib ketdi otasi sizlab gapirardi shu bolam ko'chada shu birov bilan muomala qilsa haligi o'ziga уверенный bor edi senlasa meni senlamang chunki meni otam ham senlamaydi derdi alloh rahmat qilsin solih odamdi juda ko'pchilikni hidoyatiga sabab bo'lib ketgan edi olloh rahmat qilsin biz nimaga chaqiryapmiz biz har bir uy musulmon odamni uyi islomiy xonadon bo'lishiga chaqiryapmiz har bitta musulmonni xonadoni jannatdan bir bo'lak bo'lishiga chaqiryapmiz bunaqa uyda muhabbat bo'ladi mehr bo'ladi oqibat bo'ladi kechirimli bo'ladi bag'ri kenglik bo'ladi agar musulmon odam uyini mana shunday holatga olib kelgan bo'lsa ko'chadagi har qancha mashaqqat uyga kelgandachi esdan chiqadi dunyodagi har qancha mashaqqatni yengishlik unga oson bo'ladi agar uyni shunaqa qilib tarbiya qila olgan bo'lsa aytinglarchi biz e'tibor beramizmi oilalarimizga farzandlarimizga ammo haqiqiy baxtsiz nodon odam kim ko'chadagi mashaqqatini uyga ko'tarib keladigan bu ham yetmagandek uyi ham o'zi mashaqqat bo'lgan odam